Shukur bo'lib ketyapsizmi? Men sizni hozir har bir kuningizga shukur qildiraman. Mana bu uyni ko'rdingiz-a? 2ga 2, bir xona. Bu uymi yoki hojatxonami? Bu uy. Bu yerda bitta xonada, 2ga 2 xonada 7 kishi. Bir ota-ona, 5 ta farzandi bilan. Bu dasturxoningizmi bu? Ha, siz dasturxoningizmi bu? Bu turmush o'rtog'ingiz-a? Sal ahli zaifroq bo'lib qolganmi? Aha. Ha? Mana bu bosh miyadan yiqilib olgan shu. Mana buyog'i ham. Bu opamizni turmush o'rtoqlarini katta bolasidek. Yani bularni kuni o'sha berilayotgan pensiya, shu pensiyani mana shu bolalarga yetkazadi. Mana beshta bolasi, to'rtta qiz, Bir bitta o'g'il. Ha? Ha, Allohga shukur. Shular Opa. Alloh beribdi. Nima orzungiz bor? Orzum endi shu, mana shu zamonani yashayin. Bir uy joyga butun muhtoj bo'lib o'tiribman. Erimni kallasiga plastik qo'ydirishim kerak. Doim sudraki berayapti. Mahallani umuman ko'rmaymiz, kelmaydi. Yig'lab telefon qilaman, sel bosdi uyimni. Mana kamera. Payg'ambarimiz shafoatini ko'raman degan insonlarga murojaatingizni ayting. Sizlardan yordam so'rag'imni sababi mana shu ahvolga, mana ko'rib turibsizlar, shu ahvolga yashayapman. Hech kim bizlarga yordam bermaydi. Sizlarga chiqishga avvalambor sizlarni bezovta qilganim uchun ham.